Yana bir ko'ngilsiz vaziyatga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqandda avtomashina yo'l yoqasidagi kanalga tushib ketgani aks etgan video tarqaldi. Holat qachon va nima sababdan sodir bo'lganiga muxbirimiz aniqlik kiritdi va haydovchi bilan suhbatlashdi. Kuni kecha Samarqand shahri Jome ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelgan ushbu Nexia rusumli transport vositasi aynan o'sha hududdan oqib o'tuvchi Siyob kanaliga tushib ketishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan va ko'rib turganingizdek, avtomashina ayni paytda jarimalar maydonchasida va unga jiddiy zarar yetgan. Shahar bo'ylab o'tib ketayotgan edim. Texnik nosozlik sababli tormoz ishlamaga qolgani uchun sal shunaqa bo'lib qoldi endi. Kanalga tushib ketdik. Atak ishimga hech qanaqa nima bo'lgan emas, o'zim edim, bir o'zim edim. Haqiqatan jarohat olmadim. Yo'q, yo'q, mana sog'lomman, hammasi yaxshi. Mazkur holat yuzasidan Samarqand shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi bo'limi tomonidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan shuni so'rab qolamizki, transport vositasini boshqarishdan oldin texnik sozligiga e'tiborli bo'lishlarini, nosoz transport vositasini boshqarmasliklarini so'rab qolamiz. Nozima Karimova, Shahboz Samatov, Samarqand.